Ha, sarlohada to'g'ri o'qidingiz. Bizning bu galgi sayohatimiz Sirli Afg'onistonga bo'ladi. Dadasi 200 kilovat o'zi yetmayapti. Tashqariga chiqib gaplashing. Obbo. Moshinam kaltini ber. Afg'oniston haqida ma'lumot to'playapti, bir ikkita narsalarga guvoh bo'ldim. Ya'ni O'zbekistondan ham blogerlar borgan ekan. Lekin ular shu afg'onlarni kiyimini kiyib, faqat taksidan chiqib, taksiga tushib, bekinib yurgan ekan xullas. Lekin men unga ko'nikmayman, unda kayf qilmay qolaman. Men aynan mana shu mashinada do'ppini kiyib, bayrog'imni hilpiratib butun Afg'onistonda aylanib chiqaman. Aynan shu mashinada. Hech qanaqa afg'onlarni kiyimini ham kiymayman. Afg'onistonga borish uchun birinchi qilinadigan ish bu Afg'oniston vizasini olish. Google kartani Afg'oniston posolstvasini poisk berib borsak, u yerda boshqa narsa joylashgan ekan. Shu o'rinda sizlarga to'g'ri manzilni aytib o'tib ketaman. Shayxon Tohir davlat xizmatlari markazining yonida Afg'oniston posolstvasi. Afg'oniston vizasi 61 dollar, mashina uchun ruxsatnoma 100 dollar. Demak, yo'nalishimiz quyidagicha: Samarqand Urgutdan Tojikistonga o'tamiz va u yerdan Afg'onistonga o'tamiz. Termizdagi o'zbek-afg'on chegarasi yopiqligi uchun Tojikiston orqali o'tishga majburmiz. Bo'lmasa Urgutga qarab yo'lga chiqamiz, ketdik. O'zbekistonda bormagan joyim qolmagan, lekin aynan mana shu Jizzaxdagi chalik ko'p layliklarni kolonnasini ko'rmaganman. Shunaqangi uzun kolonnada uya solishgan chiroyli manzarada bitta ko'rsatib boraman sizlarga. Mana shu yerga kelganda doim to'xtab o'tamanda, baxmal olmalari bor. Katta-katta suvli shirin, lekin ozgina qimmatroq bu yerda. G'allorol pervaldan shuni tushganingizda. Assalomu alaykum, xormilar. Baxmal olmalari bormi sizlarda? On qancha berasi deyapti, uni qiz nima nazar tutyapti? Botam beri. Hozir tushaman yoningizga, pulini kelishamiz. Kelishamiz, xafa bo'lmang, kelishamiz. Hozir to'xtatdim. No foto, no video. Videoga olishga ruxsat berishmadi. Bizni yaxshi ko'radigan olmalar yo'q ekan, lekin atay to'xtaganga yarasha bitta Lipton choy, 100 gram qurut va bitta semichka olgandik, 43 ming deydi oxirida. Mana shunaqa hayratlanib, safarimizda davom etamiz. Shu kunlarda eng ko'p charchatadigan narsa nima bilasizlarmi? Mana shu to'g'ridan keladigan yorug'lik ko'zga tushishi va ma'nuni ovozi. Antarada. Mana shu ikkalasi cho'pinlarda asosiy charchatib yuboradi. Hozir esa bitta ushinchani qilib olamizda, yana yo'lda davom etamiz. Mana bugungi kunimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi sarf xarajatlarda eslatib o'taman. 620 mingga Anjonda zapravka qildim. Qo'qonda Akmal Patirdan 10 ming so'mligidan 6 ta oldim. Yo'l bo'yi to'xtab mayda-chuyda ichib, yeb ketadigan narsalar oldim. Perevalda kamtarda 60 mingga ovqatlandim. Va bo'yiga g'allarolda 43 mingni yana rasot qildim. Va bu yerdagi ushinimiz 35 mingga tushdi. To'rtta mantiq oldim, yotoq qoringa ko'p yeb bo'lmaydi. Biz esa yo'limizda davom etamiz. Soat 00:00 bo'ldi. Juda ham uyqum kelib ketdi, dam olmasam bo'lmaydi. Bu yoqqa chegaragacha 14 km qoldi. Urgutdagi mana bunday joydaman. Mana shu yerda ertalabgacha yotib dam olaman. Yotoq joylari avvaldan o'ylangan mana. 2 metrlik uzun joy. Yashashga yaxshi sharoit qilingan, mana o'tirib bemalol kiyinib yechinaverasiz. Kenggina joylar. Bu yerda hamma narsani o'zini joyi bor, tartib bilan qo'yilgan, hech narsa bardagi emas, hamma narsa o'z joyida turadi. Oynalar o'zi qora etilgan, yana uni ustiga mana qora parda ham bor. Qora parda. Ham qora etilgan oyna, ham qora parda. Bu oyna mashinaning ichini shunaqangi himoya qiladi. Tashqaridan kelib fonar tutsiz ham ichkari umuman ko'rinmaydi. Sarflangan vaqt 15 soat. Ertalab 9 da Andijonda yo'lga chiqdim. Mana 12:00 bo'ldi. 607 km masofani bosib o'tdik. Sarf xarajatlarda esa hammasini tagida yozib boryapman. Xayrli kech bo'lmasa. Qolgan videolarda ertaga davom ettiramiz. Bo'ldi, endi sizlar ham uxlanglar.